50 kala tumanda 5 tashabbus olimpiadasining 2-chi mavsumiga start berildi. Tuman markazi Boston shahridagi Alisher Navoiy mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 1-chi sonli bolalar va o'smirlar sport maktabida 5 tashabbus olimpiadasi doirasida o'tkaziladigan stol tennisi musobaqasining mahalla bosqichiga start berildi. Sport musobaqasining ochilish marosimini O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi 50 qala tuman bo'limi boshlig'i Alisher Xudoybergenov ochib berdi va o'z so'zida yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, xususan sport, madaniyat, kitobxonlik, IT yo'nalishida iqtidorli yoshlarni kashf etish va qo'llab-quvvatlashga qaratilgan ommaviy tadbirlar ko'p ming sonli yoshlarni o'z atrofiga birlashtirmoqdaligi, 5 tashabbus olimpiadasining 2-chi mavsumida ishtirok etish uchun 1 milliondan ko'proq yoshlar ro'yxatdan o'tganini alohida ta'kidlab, yoshlar bevosita mazkur olimpiada doirasida madaniyat, san'at, sport, kitobxonlik, axborot texnologiyalari yo'nalishlari bo'yicha 14dan ortiq tanlov va musobaqalarda ishtirok etishlari mumkinligini aytib o'tdi va bugungi tennis musobaqasida ishtirok qiladigan yoshlarga omad tiladilar. Sport musobaqasidan keyin yoshlar, o'quvchilar hammasi bor. 5 tashabbus olimpiadasining 2-chi mavsumini qatnashayotganlarimiz bilan tabriklayman. Hammangizga shu sport musobaqalarida zo'r qatnashishda omad tilab qolaman. Qayd etilishicha, joriy yilning aprel-iyun oylari davomida ilk marotaba o'tkazilgan 5 tashabbus olimpiadasida 6.2 million nafardan ortiq yoshlar ishtirok etib, 540 nafardan ortiq yoshlar tanlov va musobaqalarning respublika bosqichi g'olibi bo'lgan. Olimpiadaning 2-chi mavsumida ishtirok qilayotgan yoshlar ham respublika bosqichiga chiqib, g'oliblikni qo'lga kiritishni niyat qilganlar. Bugungi tennis bo'yicha o'tkazilgan musobaqada ham mahalla yoshlari g'oliblik uchun astoydil kuchnashdi. O'zlarining chaqqonligi, epchiligi va kuch-qudratini namoyish qilishdi. Musobaqa so'ngida g'oliblar aniqlanib, g'olib bo'lgan yoshlar tuman bosqichida ishtirok qilishlari mumkin bo'ladi. Ma'lumot uchun tumanimizning barcha mahallalarida stol tennisi musobaqasining mahalla bosqichlari o'tkazilmoqda.